Islombek hoji, mana Islombek Katyuli. Xo'p, Katyulni o'rnatdik, uka, xudo xohlasa. Endi mana yaxshi boshlaymiz. Mana chiroyli qilib установка lar qilib joylab qo'ydik mana. Hali xudo xohlasa yonganini ham tashlaymiz. Bu двойной dan bu. Bu ham нижний, ham верхний. Bu bunaqasi bo'lmagan. Gibrid bu. Новенький gibrid. Doda degani mana shu bo'ladi. Ishonmaganlarga hali videosini qo'shamiz yana olov yonganini. Mana shu нижний. Buni pastdan yonaveradi. Bu tunukkamizni olib qo'ysak, yana верхний bo'lib qoladi. Qanaqasi kerak yo'lda? O'sha. Hop. Mana joylandi, bo'ldi. Shu qanaqa котёл kerak bo'lsa, mana shu mana Islombek котёл deganiga aloqaga chiqaverasizlar. Instagram bo'yicha ko'raverasizlar. Telegramga obuna bo'lib qo'yinglar.